Assalomu alaykum bozor olami kanalining hurmatli obunachilari va bizni muntazam kuzatib borayotgan aka-ukalar, YouTube ishqibozlari va chorva qo'y ishqibozlari. Mana bugun haftaning bugun xudo xolasa juma kuni bugun 3 bo'ldi xudo xolasa. 3-may 2024 yil biz Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Saroy qishlog'idamiz. Zuhriddin akamizning xonadonlariga o'tgan safar juda arzon qo'zlar chiqargandik. Bir kunga qolmay tugadim Zuhriddin aka. Tugadi bir kunda xudo xolasa. Xudo xolasa arzon qilib beraman deyishganda. Xudo xolasa arzon. Yana arzonlari bor. Undan ham arzon xudo xolasa yaxshi. Ikkala xudo xolasa go'zallar ekan. 100 dollarlar ham bor. Videoni oxirigacha ko'rasizlar. Sog'liq qo'chqor. Obsh soni 100 bosh, ha? 100 bosh. Obsh soni 100 ta qo'zi qo'chqor va sog'liqlar ekan, hisorlar. Shular chiroyli syomka qilib beraman. Oldi mana shu 5 oylik, 5 oylikdan o'tib qo'ygan variantlari. Keti shu 3 oylik ekanlar. 3 oylik, 3 oylikdan o'tganlari bor. Jonivorlarni ko'ring. Bu birinchi marta nechta Zuhriddin aka bular? Bu birinchi partiyamiz boshlab 40 dona. 40 bosh. Hammasi qo'chqor. Hammasi qo'chqor. Hammasi qo'chqor. Yebichiga garantiya. Yebichiga 1 hafta 10 kun garantiya. 1 hafta. Yebichganda shunday bo'lganda. Yebichganda shunaqa semirib, semiz bo'lganda. Yana ustiga to'ygan. 1 hafta 10 kun garantiya. 1 hafta 10 kun garantiya. Xudo xolasa semiz qo'zlar ekanlar. Hammasi naslli qo'ylar xudo xolasa. Bo'ylari 70 plus, ha? Shunaqa chiqib qoladi xudo xolasa, ha? 70 75 plus atrofida. Xudo xolasa, o'lcha beriladi, ha? O'lcha beriladi. O'lcha beriladi. Bejola telefon qilishaveradi, kelishaveradi. Xonadonda xudo xolasa mehmon ham bo'lib ketishaveradi. Xudo xolasa. Qancha qilib bersangiz, o'rindagi bu 40 tasini optimga olganga yoki bir teng yarmini 20 ta 20 ta shuni bo'lib olaman deganga qanchadan qilib berasiz? Buni teng yarmini bo'lib ol, optim beradigan bo'lsa, hammasini bo'lsa 2 100 000 qilib beraman. 21 dan. 21. Kam bor. Kami ham bor siz obunachilarga telefon qilishaveradi tushib beraveraman. 2 100 000 akalar kam. O'tgan safar akalar haqiqatdan o'ta narxda arzon qo'yishgani sirasi tugagan. Bir kunga bormay tugagan hammasi optim optim olgan keyin narxdan zo'r qo'yishganda. Buni ham yo'lida qilib aytingiz o'rindagi bir kunda tugasin aka bu ham. Siz obunachilaringiz telefon qilishaversin arzon qilib beraveraman. Qancha qilib bir tushunchi qanday kelamiz jinni savdolashaykchi. 40 tani olganga qancha qilib beraman? 40 ta bir joyga bo'lsa 2 million so'm qilib beraman. 2 dan, ha? Ha. Hammasini bir joyga bo'lsa. Hammasini bir joyga bo'lsa mana. Mavoda optimga shu 20 tadan bo'lib olaman, tanlamasangiz ham ketaveradimi? 20 ta 20 ta shuni bo'lib olaman desa. Tanlamaydi, o'rtasidan bo'lib olaveradi. Bo'lib olishaveradi o'rtasidan. Ha, ketaveradi, ha? Ha, ketaveradi. Endi buni 2 emas endi Zuhriddin aka. Hammasini bir joyga olsa, mavoda ishqvoz bo'lib qolsa, bo'ldi, yoqdi, qo'zadi, katta-katta ekan. Katta. 1 900 000 dan berasizmi? 950 qilib beraman. Ya 950. 1 900 000 dan Samarqandgacha qilib bering. Qo'chqorlar qaranglar aka. Hammasini olasan 1 900 000 so'mdan qilib beraman. Dastavkasi ichida. Dastavkasi ichida, ha? Ha. Dastavkasi ichida Samarqandgacha yetkazib beraman. Akalar 19 dan lekin realni aka zo'r narx bo'ldi, tavsiya qilaman. Bunaqa qo'y xudo xolasa topolmaysiz. Eti, bo'yi, zoti etvoshi zo'r ekanda qo'ylar. Mana shuni ko'ring mana, mana shu qora. Janonlar qaranglar aka. Zo'r xudo xolasi mana shular. 19 dan akalar lekin zo'r. Kelib ko'rib olsangiz ham yoqadi, ko'rmasdan olib borsam yoqadi sizga. 1 900 000 dan dastavga Samarqandgacha. Xo'la 20 tani bo'lib oling. Jonivorni ko'rsating mana shuni. Tanlab olsa bitta ikkita olsa qanaqa bo'ladi? 100 000, 150 ming aqabaqa bo'ladimi? 100 000, 150 ming aqabaqa bo'ladi. Tanlab olsa. Tanlab olsa. Mana. Jonivorlar mana baliq olib qopti. Akalar kimgadir endi bitta ikkita kerak, bitta ikkita tanlab olganga 100 ming 50 ming plus minus bo'ladi. Keyingilar bundan keyin pul yengillari bor akalar. Videoni oxirigacha keyingisi hurmatli akalar kichikroq variantlari soni 15 ta ekan. 3ta sarig'idan qolganlari qora jigarlar ekan. Hammasi qo'chqor bular ham? Qo'chqor hammasi Hayotbek aka. Hammasi qo'chqor bular ham. Hammasi qo'chqor. Ayb nuqsoni yo'q, ha? Yo'q, yo'q. Yebichiga 1 hafta 10 kun garantiyasi bor. Yebichiga 1 hafta 10 kun garantiyasi bor. Jonivorda yebichganda shunchalikda mana. O'lcha beriladi akalar. O'lcha beriladi. Tikta olay deganlarga, uzoqdan turib kuzatadi deganlarga o'lcha beriladi. Bular qanchadan deysiz aka? Bularni bir joyga olsa 15 ta bir kishiniki ekan. 1 800 000 qilsam qilib beraman. 18 dan. 18 dan. Kami bor. Bor, bor, kelishtirib beramiz Hayotbek aka. 1 800 000 dan kami bor. Bu narsa o'tgan safar chiqarganimda yetmay qoldi. Obunachilaringiz so'ravurib, so'rab, o'shanga yana yangisini olib keldim-da. Xudo xolasa. Tushing bo'lmasam yo'lida qilib bering sal. Yo'lida qilaylik. Qancha qilib berasiz? Nechi pul qilib beray endi mana? Qani siz bir hafta narx aytingchi, keyin so'rayman. 17,5 qilib beraman. 17,5? 1 750 000 so'm. 16,5 qilsa bo'lmaydi, 100 000 tushira olmaysizmi? 17 qilib bersamchi? 16,5 qilib beravering. 16 so'ragani uyaldim. Siz obunachilaringizga bir joyga olsa hammasini qilib beraman. 16,5 dan, ha? 16,5 so'm. 1 650 000 so'm, 50 000 so'mdan akalar 15 ta qo'chqor bo'lsa mana ketdi. Hammasi sog'lom ekan. Barra qo'zlar ekan.
برای 2000 متر ادوش تاب سیگل نداره. یاش نرک بولی ابتدا گیر اوتا. رادارلا سالوک سورا گیرلا سالوکلا دو دار دن گیبتم نه. هرکی کوی کوالا من دیگه اینو دنبال نکردم. ماشاءالله. 25 تام سانه؟ 25. همه سالوک. همه سالوک. دنیا یه گنا گیرن. سالوکلا چوپانها بیرگس که میاد دنگ. داشته دیگه دنبال نکردم اونا. زود که اپ کردم ماشاءالله اگر کوی کوی پیتر من دیگه لذت زود که بوسه. شوالی بیلده. بولن ینگل خبر داده بودند یا ما؟ خلاص ینگل. اما چرا چرایی گنا کردند؟ بولار یه 8 زایلی بودند. تا ما شغلی دیگه بولند. دو خلاص. سالخ بولن جونلر. چند چه خبر داده بودن؟ که؟ بون 18 است. برمون 18 زن. کم بار. ادیت چطور؟ بله یولد اخ پویا کی من اینه؟ کوی کوالا من دیگه. کوی کوالا من دیگه لر. بالا کوالا من دیپش کوپیتره من دیگه لر. نسل گه اول اپ کردیم مشله ده. کویلارا کلر 70-75 نگاه چک پزه کردیم دوست داریم. 70-75 پیس آخبار. پریمیر نهایت پس، لیکن بیشتر دنیوتی هم کوچ سولولا دکه املا زوره کن. کوی کوالا من دیگه تفسیر کنم. چون اتوری سونه کن نسل داره کن. هنچه قبلا زور نگه بولارده. های ات بیک. یا کن کلوای تو اینجا که؟ مناسب نکرده تین. یا سولولا زوره کن حقیقتا. زور حقیقتا. یا بیو. زود که ماشله من. دخلاص. کوی کوالا من دیگه لرگه. کوی کوالا من دیگه لرگه. دنبالاریم کیلوشی نگه. ایتیم 18 مثلا یولو داخله ایتیم همه اصلا زور نگه بیت دیگه اصلا نگه همه اصلا بر جایی که بوسه دست بکس ایچیده 16 یارم کو برم 1 میلیون 650 دنه ها زور نه بود 1 میلیون 650 میسوم یکیلری هم چکیت تیم نگه 1 میلیون 650 میسوم نه دست بکس سمار کنی چه باری بیرلر سالولا برات دیکی بولاد اگر همه اصلا بر جایی است وقتی برسم 16 یارم دن یکم بیشتر نه سه هایی با ما از گینه؟ ات تلفن کلا شورسون. کلیشین لر، ها؟ کلیش لر مس. ات کیانو بومه ایده بابا که کلیشین لر. یعنی بیتیک تولی دیگه لر یا که لر کلیش اس لر. کیم گذاشت توت تکیه سولو، کیم گذاشت بیشتر. اونی اند ناخنه کلیش لر. کیچن ات نوسیز؟ ارزار آبی راده. مثلا زورن دیر ولی من سیز چه پیچه خوش لر دکی لر. خلاص بتر لر ده. بتر میگه ایش بومه ایند خلاص. سولو لر ده ارزار راه ده من اکی لر. سال ارزار راه دان چکاری دیگه لر بله ما اول دیت میشه کنن کلام ما دیت میشه لیلیا باره کن سانتی متر بوی لاره چون اول لاز اول لاز زوره کن حق قطعا زور نکه بله چند چه بیرسه که بله دیام یول دکان 17 دیپ من 1 میلیون 700 می‌آ 1 میلیون 700 چی اینسا و آزادی لاده بودن که تله 1 میلیون 650 کویدی دوست میگه بودن سال یول دکانی از آبون آشنا لازگات چی بیرامس چند چه چیز ها گه پرینچ 100 میل چی بیرام من 1 میلیون 600 میسوم دن توپ پدر بریارم ولی ورزه که همه زیگه نایل ده فرق لرده که اوه بله. هی فرق سمایل سیز آبون آشنا سرسان بالوسه. بر جایگه. بر جایگه همه اصلا 20 تا آلمان دیگه اینجا. بر یارم نمیاد. بر یارم میلیون سوپ خبره من. 30 میلیون یکی لس همه اینجا چیت براده من. یول کراسی همی چیده همه یوق چیده. جلیل رال اینجا بار حالاته. بر هفت اون کینگر انتیاسه بار. کوی کوالا من دیگه اینجا یکی لر. بر یارم میلیون نه لیکن زور. یکی لر نسل یخشی کن کوی لرده یخشیس. سوالو کچکار لرده بال لر چوبون لاره گل اونها پاچه کوی باخ می دیم. من آش برآش بریارم نتیم. شنید کورساتی منه. من من آش سنی کورم. ماش نگورم جانی ورد. بریارم میلیون نیه. 100 گیت بار سعی کرده بریارم میلیون 100 گیت بار. بریارم میلیون سوم نه 100 بار آد. 100 گیت بار آد. گارانتی هست بار. جون آلینگن سالام. تفسیر خلا میکنه آلیلر خود خلاصه زور برکت باس. کی اینگی سعی کرده من جون آلم مگه واریانت لردن سوره گل لرگه برر لردن سیمز لردن من. حالا سید بودن جنون آبی شروع کرد. 10 تیگن بیت ده. 5 تا سالگش ده. 5 تا خوش خارج تیگن. یه بیچی زور، سالم. 3 ایلی لاره کلا بله. 3 ایلی واریانت لاره. بود یه نه کتتا کوید میل. 3 ایلی دیگه نه گوز فراس خاله داد. 3 ایلی بوی لاره 65 پیلوس میلی سطح رفته خوش خاله لاره نه؟ ها شنگا. کانچا که میرسه لاره. بر جایی اند. بر جایی بوسا. یولو داخلیم بنا. 10 تور دان که بر بیلیون توریس میشن که بیارم اینکه. همه اصلا سیه. خوش خارج سالگ که. خوش خارج سالگ. الله اشترب. Aralaştırıp 1 milyon turizm isimden. Yine çöğüdüken cahaya bağımıza kurduğuna gel, biter geçsin, tügelsin. Abunacılar mazaksın. Hemen optum. Siz abunacılar, ötken sefer 100 dolardan koyuyordum. Abunacılar rasa telefon kılıp, hepe bu gelirlerin var içinde. Üspet kumaya geldiler. Üspet kumaya geldiler var. Kaçak biraz buna? 1 milyon 300 milyon kubirem hani. Bu ne topu da 100 dolardan koyuyorum. Tez de tügelsin. Mazaksın abunacılar. Siz abunacılar azga kubirem hani. 100 dolardan biraz mı? 100 dolardan ketti. Hemen sınavın ya? Hemen sınavın ya. Koçkar, sağlık. Hakikaten 100 dolardan hakikaten hemen kanayın. Bozarda aynı top olmayasın. Bozarda köpçe arzandı içeri. Hakikaten bunda kalın top olmayasın. Sen orayın. 100 dolardan 100 geti varsa.
Garantiya berilsa sog'ligiga, jurnal berilsa. Bir hafta 10 kun yeb ichishiga garantiyasi bor. Bir hafta 10 kun yeb ichsa 100 dollardan agar 5 ta sog'liq, 5 ta qo'chqor. Ishqovozlari tezda telefon qilinglar. Bir qiziqishga ham telefon qilib qo'yinglar, tugagan bo'ladi. Nomerni ayting endi, qaysini qo'yamiz? 93li. 190 190 84 84 84 84. Keyingisi. Keyingisi 890 4li. 94lik. 866. 866. 21 22. 21 22. Akalar kelaverasizlar. Arzonchilarda xudo xolisa arzonlardan bor. Telefon qilishaveradi. Subet qilmay qo'yinglar, yana kelyapti yo'lda, xudo xolisa bora. Bor, bor, yana bor. Xudo xolisa yengillardan qilib beriladi akalar. Sog' bo'linglar. Yengil qilib beramiz. Sog' bo'linglar, hammaning ishlariga, chorvasiga Alloh baraka bersin. Yaxshi kunda ko'rishingiz, salomat.